Bugun barcha sohalarda bo'lgani kabi tomorqachilikda ham o'ziga xos raqobat muhiti shakllandi. Ya'ni yetishtirilgan mahsulotlarning xaridorgirligi tajribali dehqonlarni hamisha izlanishga, oldinga intilishga undamoqda. Natijada tomorqachilikda ham turli yangiliklarga qo'l urilib, yangi ekish usullari ommalashib boryapti. Muxbirimiz Vobkent tumanida ushbu sohadagi izlanishlar xususida so'z yuritadi. Vobkent tuman Charimgarov mahallasida yashovchi G'ulom Otahojiyev tomorqachilikda o'ziga xos maktab yaratgan bog'bonlardan. U qariyb 4 asrdan buyon o'z tomorqasida mo'jaz bog' barpo etib, shu yerda turli sitrus mevalar yetishtirish bilan shug'ullanib keladi. E'tiborlisi, u bu ishni shunchaki mehnat emas, o'zi uchun izlanish sifatida olib boradi. Albatta, boshqa sohalarda bo'lgani kabi bu kabi faoliyat ham kishidan ilmni, doimiy izlanishni talab etadi. Buni to'la to'ksamlab yetgan G'ulom Hojiyev xuddi ana shu sohada izlanishlar olib bormoqda. Mana shu limonchilik, keyin aloychilik, gulchilikka oshiqish ishqibozlik qilib shu narsani boshlaganmiz. Endi mana bu limonlarimizga ham 2003-yil qurilgan. Ana shu 2 sotoqqa ana bo'sh joylarga aloyni ko'paytirganman. Aloyni shifo bag'ishligini shu doktorlar, keyin o'sha internetdan qarab narsa qilib Tora qiyinchiliklari bor, yarasha xususan qish paytiga mehnat qilish kerak. Buni ko'paytirish kerak, buni kasallarga qarshi bir dori darmon deganday. Nafaqamiz Xudoga shukr yomon emas. Bo'lsa ham ana shu bilan ham mehnat qilib vaqt o'tkazdim. Bilmaymiz, hamnaverlar shunga mehnatga moslashadi. Erkin yurmaydi, ko'radi, narsa qiladi, mehnatni qadriga yetadi deganday. Bir limonni o'zidan o'tasha kelinki bir tonna olay. Çünkü bir de 23 limon var. Bir tane olay. Kendi hazır 25-30 bin sim yaman emas. Yok bir o aloyni yüzünden ben var kegenlere gemi hesaplar çıktılar. Şu o iki bir milyon ötesi daromad beradi. Bu degan söz ki ben yol degenge şu yerden 35-40 milyon daromad kılamad. Tomorqasini kullatgan inson turmushini ham bahordek yashnatib, shod-xurram umrguzaronlik qiladi. Bunday insonlar safi esa kundan-kunga ko'paymoqda. Tomorqadan foydalanish madaniyati qancha oshsa, yurtimizda xalqimizning turmush farovonligi ham shuncha yuksaladi.